Respublikamiz poytaxti Toshkent shahrining so'nggi yillardagi qiyofasi tubdan o'zgarib bormoqda. Yangidan yangi binolar, hashamatli mehmonxonalar, sport majmualari, madaniyat saroylari, zamonaviy ko'prik va yo'llar, bilim maskanlari, tibbiyot muassasalari va yana ko'plab inshootlar qad rostladi. Bu kabi bunyodkorlik ishlari shahar ramzi, ya'ni gerbida ham mujassam ekanligini bilasizmi? Amalga oshirilayotgan o'zgarishlar sabab esa Toshkent shahrining yangi ramzini yaratish maqsadida tanlov e'lon qilingan. Tanlov natijalari bilan navbatdagi lavhamizda tanishamiz. Keling dastlab Toshkent shahrining gerbi haqida biroz to'xtalsak. Uning ramzi ilk bor 8-asrda yaratilgan. Poytaxtning birinchi nishonida qoplon, ya'ni tog' barsi tasvirlangan. Keyinchalik u oltin qalqon, ochiq kitob ko'rinishida bo'lgan. 2003-yilda esa Toshkent shahri gerbiga o'zgartirishlar kiritilib, doira shaklida ifodalangan. So'nggi yillarda shahrimizda bo'lgan o'zgarishlar tufayli uning yangi ramzini ishlab chiqishga ehtiyoj sezildi. Shu sababli 2018-yil 16-iyul kuni Toshkent shahar hokimiyati qoshidagi jamoatchilik kengashi tashabbusi bilan Toshkent shahrining yangi ramzini ishlab chiqishga bag'ishlangan tanlovga start berilgan edi. 2 oy muddatda o'tkazilgan ko'rik tanlovda 118 ta muallif bizga o'z ishlarini taqdim etishgan. Hay'at a'zolari shu ishlardan 5 tasini eng ma'qul topib o'rinlarini taqsimlashgan. Tanlovda tasviriy san'at, dizayn, grafika, illustratsiya, reklama sohasida puxta bilim va professional tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar ishtirok etdi. 10 yildan buyon tasviriy san'atning grafika dizayni yo'nalishi bo'yicha shug'ullanaman. Poytaxt ramzini aynan shu yo'nalishda tasvirladim. Gerb doira shaklida bo'lib, unda shahardagi darvozalar, 12 burchakli yulduz, daraxt, anhor va qalampir surati aks etgan. Jumladan darvozalar xavfsizlik va barqarorlik. Daraxt donishmandlik, anhor hayot, qalampir esa himoya ramzi sifatida tasvirlangan. Ushbu tanlov haqida men Toshkent shahar hokimiyatining rasmiy veb-sayti hamda ular tomonidan jo'natilgan shu e'lonlar orqali xabardor bo'ldim. O'zimni tasavvurimdagi jihatlarni singdirgan holatda shu ramzni ishlab chiqishga harakat qildim. Barcha loyihalar muhokama qilingandan so'ng eng yaxshi deb topilgan ramzlar yurtdoshlarimiz e'tiboriga ham havola etilmoqda. Ko'rgazmada hamma gerblarimizni ko'rib chiqdik. Orasida eng yoqgani shu bo'ldi. Chunki bu gerbda bizani o'zbek milliy qadriyatlarimiz ko'rsatib berilgan, yaxshi ko'rsatib berilgan. Mana bizani tabiatimizni, 12 ta darvozalarimizni, kalitlarimizni, piyolalarimizni do'stlik sifatida ramzida ko'rsatib berilgan. Shuning uchun men Toshkent shahrimizga gerb orasida eng yoqgani shu bo'ldi. Shuni tanlagan bo'lardim. Bu gerb nostandart qilingan. Dumaloq aylanani o'rniga dasturxon timsolini qilgan bu yerda ijodkor. Zamonaviy inshootlar, qadimgi inshootlar hammasi shu loyihada aks ettirilgan. Qiziquvchilar poytaxtimizdagi kitoblar olami kitob majmuasida o'tkazilayotgan ko'rgazmada ishtirok etib, o'zlari lozim deb topgan Toshkent shahar gerbi uchun ovoz berishlari mumkin. Tashkilotchilarning ma'lumotiga ko'ra, mazkur ko'rgazma 15 fevralga qadar davom etadi. Gulnora Qoraboyeva, Nodir Xolmatov, yoshlar.